Onajon, jonim, ona endi topolmayman seni. Nimaga sog'inasiz? Men sizga aytganmidim, meni umuman qidirmang deb. Shuncha yildan beri meni qidirmading, bolam, sog'inib keldim-da. Nega kelasiz? Qizimni qo'rqitib. Qizim dedingmi? Voy, bu mening nevarammi, Behroz? O'g'lim demang, boring keting. Eshitib qoladi. Boring keting. Qaytib kelmang. Jigarbandim, ko'zimning oq-u qarosi. Omonmisan? Bolam, sen yozib qoldirgan xatni o'qigan kunimdan boshlab hayotimni qora bulutlar bosdi. Seni xatingda yozgan so'zlaringni, xohishlaringni hammasini bajarishga kuchim yetmadi. Buning uchun meni kechir. Ertayu kech seni o'ylayman. Seni duo qilaman, bolam. Sening uyingga borib, bolalaringni qo'rqitganim uchun men ahmoq nodon onangni kechir. Bolam, bir umr, bir ko'z onangni deb hijolatda yashaganing uchun oldingda aybdorman. Lekin senga bir sirni aytib qo'yishim kerak. Balki bir majruh onangni gunohidan o'tarsan. Sen o'shanda kichkinagina go'dakcha eding. Otang bilan birga avtohalokatga uchradinglar. Otang o'sha zahotiyoq vafot etdi. Sen esa bir ko'zingni yo'qotgan, bolam. Men bitta bolamni bir ko'z bo'lib o'sishini istamadim. Otangdan qolgan uyni sotib, ijara uyga ko'chib o'tdim. Uyning pulini jarrohlik amaliyoti xarajatlari uchun to'ladim. Jarrohlar bir ko'zimni o'yib sening qorachiqlaring o'rniga joylashtirishdi. Xayriyatki, ko'zlarimiz bir xil ekan. Hech kim sening bir ko'zingni boshqa bir vujuddan ko'chirilganini sezishmasdi ham. Men shu paytga qadar, bolam, sen mening ko'zim bilan dunyoni ko'rib yuribsan, deya olmadim. Ha, deya olmasdim ham. Seni muvaffaqiyatlaringni eshitib, shu qadar g'ururga to'lardimki, bu olamda men uchun boshqa baxt, quvonch ham yo'q edi. Dunyoda bir haqiqat bor. Sen mening o'g'limsan. Seni jonidan yaxshi ko'ruvchi onang. O'rgilaydi, borsam endi topolmayman onajon. Onajon, onajon, jonim onam mening dardkashim. Onajon, jonim, ona endi topolmayman seni onam. Onajon, onajon, jonim onam mening mushtuparim. Sen yashagan hovlilarga borolmayman onajon.